bu darsimizda biz klaviaturaga oid ya'ni keyboard iventlari haqida gaplashamiz uch xil turdagi event bor key up key down va key press biz asosan key up va key down dan foydalanamiz har bir event nimagadir nisbatan bo'ladi ya'ni qaysidir elementga yoki qaysidir harakatga nisbatan bo'ladi va bizdagi bu eventimiz asosan dokumentga nisbatan olamiz hozircha va keyinchalik boshqa bir e, bundan oldingi darsda misol uchun imbutga nisbatan olgandik, ana endi keling bu umumiy e, key board eventlarini ko'rish uchun biz dokumentga nisbatan olamiz va dokument nuqta qery selekti uzrva key down eventidan boshlaymiz bu mavzudan keyin kichik bir amaliyotimiz ham bor o'sha amaliyotimizni bajaramiz ho'p hozircha key down eventi va bu event dokumentga nisbatan amalga oshiriladi va shu event yuzaga kelganda ya'ni ishlatilganda bizda erro function ishga tushadi bu erro function o'zidan aytaylik e, ichiga console.log da aytaylik hello world deydigan bo'lsak saqlab o'tamiz brauzerga va istalgan knopkani mana bu bosadigan bo'lsak mana hello world chiqyapti Men hozir to'rtta klaviaturadagi buttonni bosdim va to'rt marta hello world chiqdi demak key down birorta bir, bir klaviaturadagi element bosilsagina masalan, men W harfini bosaman va bosib qo'yib o'rganim yo'q va ko'ryapmiz tinimsiz o'sha event bajarilyapti ya'ni consol log chiqyapti key down ven mana e, e, shu birorta bir element klaviaturadagi batten bosilib turishi bilan amalga oshirilaveradi xo'sh ana endi bu event haqidagi barcha ma'lumotlarni olmoqchi bo'lsak biz mana bu bi yerga i yozamiz ya'ni i bilamizki nima degani mana bu yerda sodir bo'layotgan barcha event haqidagi ma'lumotlar mana shu iga jamlanadi va biz bu ini konsolga chiqaramiz saqlab ana endi biz yana i bosadigan bo'lsak yoki boshqa bir harfni bosadigan bo'lsak mana hozir i harfini bosdim keling adashtirib ketmaslik uchun a harfini ham bosaman kiybord yuzaga kelibdi va bu event haqida mana obyekt va obyektni ochadigan bo'lsak bir dunyo mana ma'lumotlari bor ma'lumotlarni eng asosiysini tanishtirib o'tiraman bu alt key va bu yerda uh, control key ya'ni bular nimani bildiradi alt key biz alt bilan ini kombinatsiya qilib bosdikmi misol uchun alt bilan f to'rtni bossangiz shu oyna yopilgani kabi uh, bu yerda ham alt bilan yoki contrl bilan mana shu i harfini bosadigan bo'lsak ya'ni a harfini bosadigan bo'lsak uzr e, true bo'lardi man faqat a harfini o'zini bosdim shuning uchun alt key false va control key false deyapti hop bu yerda kod bor bu kod key a ya'ni klaviaturadagi key a bosildi undan tashqari pastda yana asosan key bor bu yerda a ya'ni aynan qaysi harf bosilgani to'g'ridan to'g'ri toğru aytib beradi va pastroqda e, pastroqda which bor bu oltmish besh ya'ni klaviaturadagi har bir o'sha e, batton o'zini kodiga ega bu oltmish besh ekan teparoqda o'zi kiy kod degan joyi bor va bu ham oltmish besh whichni ishlatsangiz ham kiy kodni ishlatsangiz ham bo'ladi demak alt key control key bu alt bilan kombinatsiyasi yoki contrl bilan kombinatsiyasini belgilab berar ekan undan tashqari kiy bor ekan bu aynan qaysi harf bosilganligi va kodi bor ekan bu klaviaturaga oid ya'ni kiy a undan tashqari bizda e, type k down bu kerak emas va which bor bundan tashqari teparoqda key kod bor aynan qaysi kodga ya'ni enterniki misol uchun o'n uchida adashmasam oydigini bildiradi keling enterni bosib ko'ramiz enter mana va ochadigan bo'lsak pastroqqa tushib mana kiy kod 13 uch bo'lyapti va tepa pastroqda which ham 13 uch bo'lyapti va bularning barchasi bitta obyektda mavjud bo'lyapti mana bitta obyekt biz bu obyektdan olishimiz mumkin keling misol nuqta kod buyroqda aytaman ho'p kiy e, kod i e, kodni o'zi kodi vergul Bundan tashqari bizda e, kini o'zi bor Key. Key va key kod bor Key kod bu deprikated deyapti ya'ni eskirgan deyapti mana Key kod lekin ishlatsa ham bo'ladi saqlaymiz va misol uchun r harfini bosadigan bo'lsam kod key, er, key r Key kichkina o'sha r harfi va key kod 82 ya'ni bu r harfi klaviatura 82 ikki bilan bilanyozilad uh, yozilgan ekan ularning barchasi key down da uh, key down bilan key up nima farqi bor ikkalasi ham bir xil faqat key up da key up da siz klaviaturani bosganingizda hech narsa yuzaga kelmaydi man misol bosdim hech narsa bo'lgani yo'q lekin ko'tarsam keyin bo'ladi man so, t harfini bosaman mana bosdim hech narsa sodir bo'lgani yo'q ko'taraman k up yi tepaga ko'tariladi mana o'z nomi bilan up deyapti tepaga ko'tarilishi bilan mana bizdagi o'sha event sodir bo'ladi agar biz yana ini o'ziga qaytaradigan bo'lsak ya'ni konsol nuqta logda faqat ini chiqaradigan bo'lsak keling alt bilan ishlashni ham ko'rib ketamiz control r y bo'sam mana contol bosildi ya'ni r ham bosildi deyapti bu yerda bosamiz mana va control fals bu yerda ham false ikkalasi um, alt bilan tepadagini ochadigan bo'lsa tepadagi oxirgisi bo'ladi bu yerda mana control true chunki man control r er, qildim sahifani yangilash uchun va alt key false mana altni bosganim yo'q agar alt r er, qiladigan bo'lsam e, konsolni yangilab yubordi manimcha ochadigan bo'lsak e, hop alt key false bu yerda ham alt key control key true deyapti ну mayli demak e, biz birorta bir harfni bosadigan bo'lsak misol uchun alt, borsam, alt boskendankin, m'de boskendankin, m'de boskendankin, m ni bosadigan bo'lsam mana tepadagisini ochamiz va bu yerda alt bosgandan keyin m ni bosganman shuning uchun m chiqqanda altni true deb chiqyapti bu bilan biz birorta bir ish bajarishimiz mumkin <coughs> misol uchun agar ho'p bu yerda buni ochib qo'yaylik sababi bu yerda key bor edi aynan qaysi harf bosilayotganligi masalan, m harfini ko'radigan bo'lsa, mana m aytamiz shart beramiz agar e tochka ki teng bo'lsa m ga va e tochka ho'p ktrl ki true bo'lsa ya'ni bu true bo'lsa buni o'zi true yoki false qaytaradi va bu true bo'lsa undan keyin mana bu yerdagi ish bajarilsin consol nuqta lokga gold dega yozuv chiqsin mana saqlaymiz klaviaturdagi istalgan eventni bosaman men o'zini ham bosaman hech narsa bo'lmayapi leki Ctrl M ni bosadigan bo'lsa, mana gold degan yozuv chiqyapti ya'ni biz kombinatsiya orqali birorta bir ishni bajarmoqchi bo'lsak brauzerimizda mana shunga o'xshagan bir shartlarni beramiz va bajaramiz Xo'p, if ifni o'zining qoidasi bor buni olib buni olib agar bir qator kod bo'ladigan bo'lsa bitta qatorda yozish mumkin mana va bu yana ham bizni kodimizni o'qishga osonlashtiradi va hech qanaqa muammo yo'q mana control m ni bosib turib m harfini bosadigan bo'lsam bu chiqyapti key up ya'ni qachonki klaviaturadan qo'lingiz uzilgandagina ishlaydigan e, event va key down bosilsagina ishlab ketadigan event hisoblanadi hop key pressni nima uchun ko'rmayapmiz sababi mana bu yerda e, developer mozilla .org'da, eventlar haqida qisqacha aytib o'tilgan va bu yerda agar biz ko'radigan bo'lsak xo'sh mana bu yerda aytyapti key press уже musor deyapti highly короче uh, you shouldn't use ya'ni ishlatmasligingiz kerak shuning uchun ham biz ko'rmadik key down va key press ikkalasini ko'rdik mana ikkalasiga deyarli bir xil tarif bu pressed, bu relizeed uh, ya'ni siz olganingizdan keyin bu bosganingizda yuzaga keladigan eventlar bu yerda asosan control key va keylar rol o'ynaydi siz o'zigiz mana shu i nuqta i ni chiqarib tahlil qilib ko'ring klaviaturangizda va shunda to'laqonli tushunishga harakat qilasiz bundan keyingi videoyimiz aynan mana shu kod key va key kodi haqidagi kichkina bir mashq video bo'ladi o'sha videoni ham ko'rib yana ham bu uh, darsimizga tushunib olasiz degan umiddaman agar u videoni yaxshiroq tushunish uchun buni qayta qayta ko'ring hammaga rahmat kanalga obuna bo'lib pastda kommentariy yozib qo'ying 5 ta 6 ta harfdan iborat <laughs> bo'lsin 4 tadan kam bo'lsa youtube <laughs> buni navbatga olmasligi mumkin layk bosish ham kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin keyingi videoda ko'rishamiz unda proyekt qilamiz